Assalomu alaykum, hurmatli shaxmat muxlislari. Shaxmat Saltanat kanalida navbatdagi ma'lumotlar sizning e'tiboringizga havola qilinishiga tayyor va bugungi ma'lumotlarimiz shaxmatni o'rganayotgan ishqibozlarga, muxlislarga bag'ishlanadi. Biz shaxmatning asosini tashkil etuvchi mavzularni bergan edik. Endi esa shaxmat taktikasi deb ataluvchi bo'limdan, ya'ni shaxmatda qo'llanilishi mumkin bo'lgan, agar shunday aytish mumkin bo'lsa, uslublarni namoyish etishda davom etamiz. Bunday uslublardan biz ikki yoqlama zarba, ochib kishit berish va tegirmon usulini e'tiboringizga havola qilgan edik. Bugun ana shunday ochib hujum qilish usullariga yana chuqurroq e'tiboringizni qaratmoqchi. Taxtadagi vaziyatda moddiy jihatdan oqlar albatta mag'lub bo'ladigandek taassurot uyg'otayotgan vaziyat, lekin oqlar aynan ochib hujum qilish uslubini qo'llagan holda g'alabaga erishishlari mumkin ekan. Bunda o'sha yurishni amalga oshirgan sipoh bitta raqib sipohiga hujum qiladi va mana shu yurish amalga oshirilganligi tufayli o'zining ikkinchi sipohi ham yangi kuchga, yangi quvvatga, qudratga ega bo'ladiki, u ham boshqa bir sipohga hujum qiladi. Natijada moddiy yo'qotishga uchraydi raqib. Ko'pincha bu farzini boy berishi bilan, ruhni boy berish bilan yakunlanishi mumkin. Kichikroq sipohni bergani holda yoki hatto mot bo'lib qolishi ham mumkin. Bunday vaziyatda mana shunday qudratli, kuchli usul hisoblanadi ochib hujum qilish uslubi. Keling vaziyatni birgalikda ko'rib chiqaylik. Hozirda qaysi sipohni yurib oqlar ochib hujum qilishni amalga oshirishlari mumkin ekan. Albatta bu vaziyatda fil bilan ko'rib turibsiz, H7 katagini dagi piyodani urib olinmoqda, go'yoki fil qurbon qilinmoqda. Lekin aynan mana bu fil shohga hujum qilib turganligi uchun qoralar aynan shu filni bartaraf etishlari kerak yoki shohni H8 ga yurish kerak. Shohni H8 ga yurishdan u qadar ma'no yo'q. Hech bo'lmaganda filni urib olish kerak. Lekin farzin hujum ostida qolayotgan edi. Boshqatdan ko'rishimiz mumkin. Ushbu vaziyatda mana fil bilan ochib hujum qildik, ya'ni ruhni ko'zi ochildi va u farzinga hujum qildi. Shu tufayli bu ochib hujum qilish usuli va mana shu kombinatsiya tufayli oqlar farzinni yutib oldilar. Keyingi bir vaziyatda xuddi shu vaziyat, faqat endi bu ishni ot amalga oshirishi mumkin va ko'rib turibsiz. Endi ko'pchilik albatta bu vaziyatni bemalol tahlil qila oladi. Ot F6 katagidan ham ko'rib turibsiz, shohga ham farzinga hujum qilgani holda ruhning ham ko'zi ochilib farzinga hujumni amalga oshirmoqda. Ochib hujum qilish va endi albatta otni bartaraf etilishi majburiy va bundan so'ng yana farzin himoyasiz qolmoqda va oqlar albatta asta-sekin g'alabaga erishishlari mumkin. Keyingi bir holatda endi oqlar ancha hujumkor vaziyatga hozirda F7 katagiga bosim o'tkazmoqdalar. Qoralarda A7 da joylashgan fil go'yoki ko'zdan chetda qolayotgandek yashiringan, bu xuddi piyodadek ko'rinishi ham mumkin. Taxta ustida o'yin olib borayotganda buni ko'zdan qochirish ham mumkin. Amalda shunday holatlar uchraydi yashiringan sipoh ko'rinishida, lekin aynan mana shu sipoh hozir hujumni amalga oshirishi mumkin ekan. Bunda piyodani harakatlantirish, ya'ni D3 yurishni amalga oshirish ochib hujum qilgan vaziyat, ya'ni farzinni ochmasga olmoqda va endi farzinni qutqarishning imkoni yo'q ekan va farzin filga almashinib ketganidan so'ng qoralar osongina g'alabaga erishishlari mumkin. Keyingi bir vaziyatni ko'raylik va bunda ochib hujum qilish natijasida
yoki boshqacha qilib aytganda ochib shoh beramiz va qora shoh mot bo'lib qoladi va albatta bu yurishni ham o'zingiz topgan bo'lsangiz kerak. Bo'lmasam videoni pauzaga qo'yib topishga harakat qiling va birmuncha o'yin tajribasiga ega bo'lgan shaxmat ishqibozlari albatta bu yurishni topgan bo'lsalar kerak va bu shoh J2 yurishi mana bu tarzda mod yuz bermoqda. Va endi bir o'yin amaliyotidan sizlarga parcha namoyish etamiz. Bu fransuzcha himoya debyut tizimida uchrab qolishi mumkin. Mana E4 yurishiga E6, D4 ga esa D5 bu fransuzcha himoya edi. Va endi agar oqlar E5 ni amalga oshirsalar, qoralar C5 yuradilar va D4 da bosim tashkil etadilar. Mana bu tarzda ko'rib turibsiz. Lekin bu bosim hozircha xavf-xatardan xoli emas ekan. Bunday vaziyatga ko'plab bor tushib qolinishi mumkin, ayniqsa blitz rapid partiyalarida. Hisob-kitob to'liq amalga oshirilmagan holda mana bunday tarzda qoralar bir piyoda ustida jang olib borgan edilar va albatta agarda hozirda mana shu vaziyatda aynan oqlarda ochib hujum qilish imkoni bo'lmaganida qoralarda ham moddiy ham pozitsiyaviy ustunlik bo'lishi mumkin edi, lekin ammo mana bu tarzda ochib hujum qilish imkoniyati bor oqlarda. Bu fransuzcha partiyada uchraydigan tuzoqlardan biri edi va mana shu ochib hujum qilish usuli tufayli qoralar farzini boy berib qo'yadilar va albatta bu holatda endi o'yinni davom ettirish deyarli ma'nosi yo'q yoki juda ham mushkul hisoblanadi. Aziz muxlislar, obunachilar va kanalimiz mehmonlari, biz sizlarga mana shunday taktik jarayonlarni namoyish etishda davom etamiz. Siz esa kanalimizni kuzating va o'z takliflaringiz, iltimoslaringiz bo'lsa bemalol bizga yo'llashingiz mumkin. Biz imkon qadar bu fikrlarni inobatga olishga harakat qilamiz. Buguncha esa xayr, salomat bo'ling.